Go'yo Xorazqandni maqtagan bola kabi o'yinchoq avtomati bilan Instagramda yulduzga aylangan navbatdagi erkatoy kimligi aniqlandi. Captiva rusumli avtomobili, tonirovkasi, chiroyli raqamini va eng achinarlisi taxtadan yasalgan o'yinchoq avtomatini reklama qilmoqchi bo'lgan shaxs qora parda tortilgan studiyamizning navbatdagi qo'shtirnoq ichidagi mehmoni. Men Abduxalil Shohruh, Ayrat o'g'li. 19-fevral 2000-yil tug'ilganman. Begobod shahrida tug'ilganman. Keyin men o'qish joyim Londonda, Angliyada. Yog'ochdan yasalgan avtomat tasvirlangan video edi bu. Oldin yasab turdim. Qayerda? O'sha yerda Begobodda oldin bitta bola yasab beruvdim. Nima maqsadda yasatgansiz? O'shanda qiziquvdim, yasatuvdim. 3-fevral bilan 5-fevral orasida kech payt olingan video edi. Men kecha o'zimni Instagram sahifamga zagruzka qildim. Ijtimoiy tarmoqlarga tarqab ketdi. Juda ko'p odam ko'rgan ekan. Endi men voqibatga olib kelishini bilmagandim. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videodagi o'yinchoq avtomat bir qaraganda haqiqiydek ko'rinadi. Bu tasvirlarni ko'rgan yoshlar ongida bundaylarga hamma narsa mumkin, ular qurol bilan ham bemalol yuraveradilar degan tushuncha paydo bo'lmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Bundan tashqari, koronavirus pandemiyasi paytida qurol bilan yurilibdi, vaziyat og'ir shekilli degan tushunchalar ham uyg'onishi mumkin. Bu video ishxonaning orqasida olingandi. Qanaqa ishxona? Zapravkaning orqasida. Ekogaz degan. Nima maqsadda qilgansiz? Yo, maqsadim bo'lmagan, endi men to'g'risi bilmadim. Siz o'qimishli, aqli hushi joyida yigitsiz. Maqsadsiz harakat bo'lmaydi. Maqsad nima? Yo, maqsad yo'q menda. Maqsad yo'q edi. Nima bo'ldi shu video bilan? Yo, hech narsa demoqchi emasdim, chiroyli chiqdi, lekin men bilmagandim uni qanaqa qilib kelishini. Captivasi bor, tonirovka tortib olgan, chet elda o'qiydigan, deputat o'g'liga hamma narsa mumkinmi? Yo. Qonunni hamma oldida hamma bir ko'rgan insonlar ham psixologiyasiga yomon ta'sir qiladi bu. 100% ko'rgan odam bo'lsa, 10% misol uchun men ko'chada yurgan bolalar bo'lsa, bu narsani ko'rib nito uchun misol uchun havas qilishi mumkin menga. Juda ham pushaymonman. Bunaqa ahvol oqibatga olib kelishini kutmagandim ham pandemiya koronavirus vaqtida bo'lgan noto'g'ri bo'ldi. Xalqimiz ne narsalar bilan zanit biz ham yo'di yomon narsalar sababchi bo'lganmiz. Xalqimizdan uzr so'rayman. Xulosa o'rnida aytmoqchimizki, erkatoylar erkatoy bo'lib tug'ilmaydilar. Ular erkatoy qilib tarbiyalanadilar.